Dada, dada, Kim? Zo'r planim bor, dada. Yana 2600 tushirasan, o? Yo'q. 5000 dollarga tushiraman. Dada, tabriklayman. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Sog' ol. Yilning eng zo'r rinoplasti bo'ldingiz. Shunga подписчик larim ham rosa xursand, hammasi duo qilyapti. Bitta zo'r konkurs e'lon qilsangiz. Ma'qul. Bo'ladimi? Ma'qul, bola. Meni ham подписчик larim ko'p iltimos qilyapti. Mayli, yangi yil kirib kelayotgan, yangi yil hammaga muborak bo'lsin. Shuning uchun bitta zo'r, hech bo'lmagan konkurs e'lon qilamiz. Bunda 3 ta o'rin o'ynaladi. Ya'ni birinchi o'rin kim yutsa, rinoplastika bo'yicha 70% chegirma e'lon qilamiz. Yoki Dubayga 2 kishilik bepul путёвка beramiz. Zo'r. Ikkinchi o'ringa rinoplastika uchun 60 foizlik chegirma e'lon qilamiz. Yoki nima? iPhone 17. Bo'ladi. Bo'ladimi? iPhone 17 sovg'a qilamiz yoki shuni pulini. Pulini. Uchinchi o'ringa 50 foizlik chegirma yoki nima? Smart soat. Smartwatch. Yoki shuni pulini. Shuning uchun bu juda katta konkurs. Kim shunga qatnashmoqchi bo'lsa, pastda kommentariyaga hammasi batafsil yozilgan. Shuni o'qinglarda, konkursga qatnashinglar. Tez kunlarda, 3-4 yanvar kunlari konkursda o'ynaymiz. Yutuq sohiblariga albatta topshiramiz. Hammaga omad. Ura! Kirib kelayotgan yil muborak bo'lsin.